Og'izda retseptorlarni juda o'ynatadi. Nima ekan bular, o'rtoq? Assalomu alaykum. Nurafshonda yaproqdan nari ana Osmonlik filialida o'tiribmiz. Mana akam hozir tushuntiradi. Aka, nima bu? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xo'p, bu quvvat shot emas nomi. Xullas, shunaqa narsa ekan, bizga ovqatdan oldin olib kelishdi. Boshqacha rangli suvlarda, lekin to'lqinli. Shunaqa narsa ekan, ketma-ket ichish kerak ekan, ishtaha ochadi, kayfiyat ko'tarar ekan. Biz ichdik, и qorinni сразу ovqatdan oldin bo'ktirib qo'ymas ekan. Misol, suv ko'p, 4 xil ichadi desangiz, unaqa emas ekan. Bu ovqatdan keyingisi. Buni ham rangi har xil. Xo'p, birinchisi bodring, laym, kivi bo'ladi. Ikkinchisi ananas, greypfrut, apelsin bo'ladi. Uchinchisi olcha, laym bo'ladi. Oxiriga espresso qo'shganmiz. Espresso. Espresso. Buni ham mana shu ketma-ketlikda ichamiz. Ketma-ketlikda ichamiz. Shunaqa narsasi bor edi. Boya bittasini ichdik, ketma-ketlikda, bu yoq tarafdan ichdik. Sariq, qizil, yana boshqacha edi. Bunisini bunaqasi ichish kerak. Birinchi nordon bo'lib, keyin shirinlashib ketdi. Ha, nordon bo'ldi, shirinlashib ketdi. Endi buni qanaqa ta'm bo'ladi endi buni hozir? Bunda hozir ovqatdan keyingi hammasi основной shirin ta'm. Hazm qilishga yordam Hazm beradi. qilishga Anavi yordam beradi. Detoksga o'xshab, Ha, a? albatta. Quvvat shot. Quvvat. Nomi quvvat shot. Quvvat shot. Qani, boshlab bering. Qani. И bu shunaqa ekan, bittada ko'tarish kerak ekan, to'g'rimi? Albatta, bittada ko'taramiz. Bu boshqacha bu. Mana buni nordonini bu shira bilan kesdi. Endi buni ko'ramiz. Og'izda retseptorlarni juda o'ynatadi. San espresso. Bu espresso. Xo'p. O, O'zi espresso kofemiz achchiq bo'ladi. Mana bularni shirinligi hisobiga buni achchig'ini yuboradi. Kesib yuboradi. Bu ozgina achchiqroq bo'lyapti, bunikini bu kesyapti. Bu shirinroq bo'lyaptida, buni nordonini bu bilan kollaboratsiyasi zo'r chiqyapti. Yaqinlarga tavsiya beramizmi? Albatta. Yaqinlar, do'stlar, hamma yaproq danari kim yoqtirsa, shu yerda topishingiz mumkin. Keyin boshqa yo'q, hech qayerda yo'q hozirgi kunda. Faqat sizlar o'zinglar qilgansizlar. Bu o'zligini ideyaligi juda boshqacha narsa ekan. Tavsiya qilaman. Kelaman, xudo xohlasa. Ana akamlar shu yerda xizmatda. Kelsanglar, xudo xohlasa, zo'r bo'ladi.